Ta'kidlash joizki, yoshlar oyligi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi Mudofaa va sportni rivojlantirish vazirliklari tomonidan hamda Yoshlar ishlari agentligi bilan hamkorlikda harbiy xizmatchilar va yoshlar o'rtasida Men g'olib shiori ostida milliy kurash va tosh ko'tarish sport turlari bo'yicha Mudofaa vaziri kubogi musobaqalari uchun bahslar shu yilning 25 may kunidan start oldi. Musobaqaning mahalla bosqichi 25 maydan 12 iyungacha, 13 va 19 iyun kunlari tuman va shaharlar miqyosida, shuningdek 20 va 25 iyun kunlari Qoraqalpog'iston Respublikasi Toshkent shahri va viloyatlar aro bosqichlari hamda 30 iyun yoshlar kuni munosabati bilan 27-29 iyun kunlari respublika bosqichi o'tkaziladi. Musobaqa ishtirokchilarini qutlaganlar milliy sportimizning yoshlar tarbiyasida ularning kamolatida tutgan o'rnini ta'kidlab, bugun davlatimiz rahbari tomonidan yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazishni tashkil etish, ularni sportga keng jalb etishga qaratilayotgan e'tiborni alohida ta'kidlab o'tishdi. 4 ta vazn toifasida 100 nafarga yaqin ishtirok etgan Qoraqalpog'istonlik yoshlar o'zgacha shijoat, matonat va halol kurashishni namoyish etishdi. Ota-bobolarimizdan meros bo'lib qolgan milliy sport o'yinlarining ko'rki aynan mana shunday musobaqalarda namoyon bo'lishini isbotlashdi. G'olib va sovrindorlar Shimoliy G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi, davlat va jamoat tashkilotlari tomonidan medal, faxriy yorliq va esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi. Musobaqada faxrli birinchi o'rinlarni qo'lga kiritgan yoshlar endilikda final bahslariga yo'llanmani qo'lga kiritib, Qoraqalpog'iston Respublikasi sharafini himoya qilishadi. Sportning milliy kurash turi bo'yicha 81 kg salmoqda birinchi o'rinni jeng oldim. Bugun saperniklarim juda kuchli bo'ldi. Toshkentda bo'lib o'tayotgan ministr kubogiga yo'llanma oldim. Xudoy xolasa birinchi o'rinni olib kelaman deb umid etaman. Jars bugun juda kuchli bo'ldi. Saperniklarim yaxshi tayyorlanib kelganligidan 81 kg salmoqda birinchi o'rinni egallaga muvaffaq bo'ldim. Bugun men Qoraqalpog'iston Respublikasi Qo'rg'on ministri kubogi bosqichida Kegil rayonidan qatnashdim. Kegil rayonida, mahalliy bosqichida, rayon bosqichida sila birinchi o'rinlarni olib, so'ngra Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichiga yo'llanma oldim. Men Qoraqalpog'iston Respublikasi Qo'rg'on ministrining kubogini yengib oldik. 70 kg salmoqda tas ko'tarib bo'yicha hamda Toshkent qalasida bo'lib o'tayotgan Mudofaa vazir kubogiga yo'llanma oldik. Endi Xudo xolasi 26-27 kuni boramiz. Xudo xolasi sila kuboklarni olib, birinchi o'rinlarni olib kelamiz degan niyat bitamiz. Bugun Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahrida Qoraqalpog'iston Respublikasi tuman bosqichlarida O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirining Men g'olib shiori ostida kurash va tosh ko'tarish musobaqalaridan faxrli birinchi o'rinni egallagan yoshlarimiz o'rtasida kurash va tosh ko'tarish musobaqalari o'tkazildi. Kurash va tosh ko'tarish musobaqalarida birinchi o'rinni egallagan yoshlarimiz O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirining kubogi va O'zbekiston Respublika bosqichiga yo'llanmalarni qo'lga kiritdilar. Bu yoshlarimizni vatanparvar ruhda tarbiyalash, ularni vatanga bo'lgan sadoqatini oshirishda katta ahamiyatga ega. Va yoshlarimiz shuni aytmoqdaki, bunday harbiylashgan va Mudofaa vazirligi kubogi musobaqalarga o'xshagan musobaqalar ko'p bo'lishini xohlashdi va shu bilan birga ular musobaqalarda doim faol qatnashish takliflarini bildirdilar.